Yana telefon qo'lda, tunjim ko'cha sovuq. Onlayn yuraklar ko'p, u mahallari yo'q. Statuslarda kulishar, ishida bo'shliq. Kimdir mashhur bo'ldi, kimdadir yo'q tinchlik. Pul deb yugurdi, hamma vaqt esa ketdi. Bolalikdagi oddiy kulgular ham yetdi. Qimmat kiyimlar emas, gap samimiyatda. Yurak muzlab qolmasin trend ortidan quvishda. Kimman o'zimman? Shovqin-ishra yo'qolgan ovozmanmi? Yoki bir kun kelib hammani hayrat qoldiradigan yulduzmanmi? Tun soat 3:17, uxlamaydi qalbim. Meni tushunadigan odam kerak balki. Layklar emas menga bir dona rostmet. Soxta dunyo ichida yo'qotmayman o'zimni endi hech qachon. Tun soat 3:17, ko'zlarimda neon siri. Yolg'izlik trend bo'lsa ham men hali sinmadim. Qora oynalarda aksim bilan gaplashdim. Hammasi zo'r deb yana yolg'ondan post tashladim. Orzular katta edi, yo'llar esa tur. Kimdir seni tashlab ketar, eng kerakli on. Bugun yo'qolganlar ertaga topilar. Sabr qilgan yuraklar bir kuni yonilar. Moda o'tib ketadi, odamlik qoladi. Eng baland cho'qqida ham yolg'izlik bo'ladi. Kun hamma jim ko'radi, maskanlar yerga tushadi. Kim haqiqiy baxt ko'rsatadi, qalbi esa baribir sezadi. Tun soat 3:17, ko'chalar jimjit. Ishimdagi orzular hali ham tirikdi. Men yiqilsam ham yana turaman qayta. Chunki haqim tren, odam trendan balandroqda. Tun soat 3:17, ko'zlarimda neon siri. Yolg'izlik trend bo'lsa ham men hali sinmadim.